Har vujud poklanar bugun subhidam. Allohga yaqinmiz yana bir qadam. Chiroyli oyatlar o'qib dambadam, Yaratgan yo'lida ataymiz jonliq. Xush kelsin Robbimga bizning qurbonliq. Musulmon bayrami hayitdir asli. Yaqinlar diydorga to'ymoqlik vasli. O'tganlar yodiga jon atab nasli, qo'y tuya olishib bag'ishlab jonliq, Rabbisin yo'lida atar qurbonliq. Hayitlik tuhfasin elga ulashib, bemoru xastadan holin so'rashib, bir dinda musulmon bo'lib birlashib, sajdaga bosh qo'yib so'rashib sog'liq, ezgulik yo'lida atar qurbonliq. Bandalar ushbu kun.